Assalomu alaykum qadirdonlar, mana Ruxsora xonim otajonov bilan Qashqadaryoda xizmatdamiz, nahoroshi o'tkazdik va bir narsani o'ylab qoldik, bir ananani boshlaymiz va barcha viloyatlarga davom ettiramiz. Bugun Qashqadaryodan boshlash nasib qilgan ekan Alloh. Bu anana shundan iboratki, mana shu videomizni birinchi ko'rgan like bosib, kommentariy yozib va telefon nomerlarimiz administrator nomer deb qoldirilgan bugunga o'zini yoki yaqinini to'yi bo'lsa Qashqadaryo viloyatidagi, yaqinini to'yi bo'lsa bugun kechga birrovga o'sha to'yga tekinga borib beramiz, tekinga duoga boramiz. Bundan maqsad shuki, xalqimiz bizni mana shu darajaga yetkazyapti. Xalqimizga rahmat sifatida har bitta viloyatga borganimizda har oyda bir marta o'sha kun, qaysi kunligini bilmaymiz, Alloh nasib qilgan kuni o'sha kuni mana shu bugun 31 avgustda kimda Qashqadaryo viloyatida to'yi bo'lsa va bizga birinchi bo'lib kommentariya, like bosib qo'ng'iroq qilgan insonni to'yiga birrovga